Bu ovga qiziqtirish uchun har yakshanba barcha yirik gazetalarda e'lon beraman, toki seni topishmagunlarcha. Bu seni so'nggi imkoning. O'g'limni sog'-omon qaytarib bersang, gapirganlarimni qaytarib olaman. Agar omading bo'lsa, g'oyib bo'lishing mumkin. Tushundingmi? Sen bu pulni hech qachon ko'rmaysan. Bir dollarini ham. Hali ham to'g'ri ish qilishing uchun imkoniyating bor. Tamom. Voqealar biroz kutilmagan tus oldi. To'lov puli 2 million dollarlik mukofotga aylandi. Ha, vaziyat ancha xavfli, unga omad tilaymiz. U o'g'lini lotereya chiptasi deb ataganini payqadingizmi? Dol ancha yuqori. Stakes are high on this one.